Ko'pchiliginglar mana shu ko'ylakni обзор ini so'ragan ekansizlar. Kelinglar, birga обзор qilamiz. Изумруд rangini ko'rib turganingizdek, juda chiroyli qilib ko'rsatadi. И keng bo'lib turadi. Shunaqa oldilari полностью Swarovski toshlar bilan ishlangan, qo'llari manjetli. Sizlar xohlagandek keng bo'lib turadi. Xohlasanglar, практичный ko'ylak qilib kiysanglar bo'ladi, xohlasanglar, umra safarlariga kiyib borsanglar ham bo'ladi. И bizani magazinimizda bunaqa ko'ylaklardan juda ko'p, katta assortimentlarda olib kelib qo'yganmiz. Kelinglar, bitta-bitta ko'rsatib chiqaman. Xohlasanglar, yoqut rangidan bor. Xohlasanglar, shunaqa горчичный, elektr rangidan, xohlasanglar, shunaqa jasmin, qaranglar, qanaqa chiroyli, и цветной, elektr. Xohlasanglar, shunaqa katta assortimentda boshqacha turdagi ko'ylaklarimiz ham bor. Mazza qilib kiyasizlar. Прям razmerlariga keladigan bo'lsak, turk razmerlarida 36 dan 44 gacha, o'zbek razmerlarida 44 dan 60 gacha razmerlari bor. Hijobli, hijobsiz opa singillarimizni bemalol kiyishsa bo'ladi. Juda chiroyli ko'ylak. Oldilari Swarovski toshlar, boya aytib o'tganimdek, и yonlarida cho'nchaklari ham bor. Bularni narxiga keladigan bo'lsak, atiga 250 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. Ira Fashionda hammalarni kutib qolamiz.